Kroko City holga hujum qilgan terrorchining onasi qurbonlarning yaqinlaridan kechirim so'radi va o'g'lining o'tmish haqida gapirib berdi. Jurnalistlarning siz oxirgi marta o'g'lingiz bilan qachon gaplashdingiz degan savoliga, oxirgi marotaba mana shu holat yuz berishidan oldin tushlik vaqtlari 1-2 soatlar gaplashdik dedi. O'g'limdan hol ahvol so'radim, u ham mendan hol ahvol so'radi dedi. Men yaxshi ishlayapman. Nima bo'ldi, uyda nima gap degan. Men ham yaxshiligimizni aytdim va yaxshi ishlashini aytdim dedi. Shundan so'ng ular soat 9:21 da suhbatlashgan. Moskva vaqti bilan esa bu soat kechki 7 larga to'g'ri keladi. Keyin aytdi, onajon men keyinroq telefon qilaman dedi. Ammo biz dadasi bilan telefon qildik, tusha olmadik. Bu vaqtda internet ham yaxshi ishlamadi. So'ng esa o'g'lim ovozli xabar jo'natdi. Dadajon, men ishga keldim dedi. Faridunning onasi o'g'li haqida boshqa haqiqatlarni ham aytib o'tdi. Zargarvaning so'zlariga ko'ra, uning o'g'li yoshligida hali o'rta maktabning 10-sinfida o'qib yurgan chog'da Tojikiston jinoyat kodeksining 142-moddasi, ya'ni buzg'unchilik qilmish bo'yicha sudlangan. Ayol boshqa tafsilotlarni aytmagan, ammo avvalroq Faridunning voyaga yetmagan bolani zo'rlashga uringani uchun 5 yildan ortiq qamoq jazosiga hukm qilingani haqida ma'lumotlar paydo bo'lgan edi. Onasining aytishicha, qamoqdan chiqqandan keyin o'g'li qurilishga, so'ngra novvoyxonaga ishga kirgan, keyin esa Rossiyaga pul topish uchun ketgan. Shamsiddin turmush qurish uchun pul topmoqchi edi. Xolasi Zulbibi Zargarova yer olib, uy qurmoqchi ekanini aytdi. Faruddinning oilasi Tojikistonning Hisor shahri yaqinidagi Loyob qishlog'ida yashaydi. Kroko City holdagi terraktning ertasiga Tojikiston xavfsizlik kuchlari oilaning uyiga yetib kelib, Shamsiddinning otasi, onasi, ukasi, rafiqasi va hattoki 8 oylik bolasi, shuningdek, qaynonasi, amakisi va amakivachchalarini ham olib ketishgan. Oilaning uyi muhrlanib, yoniga politsiya qo'riqlash posti o'rnatilgan. Shamsiddin Faridunning onasi Miyasar Zargarova Moskva shahridagi Kroko City Hall'dagi savdo markazida terakt qurbonlarining yaqinlari va oila a'zolaridan kechirim so'radi. Uning o'g'li hozirda terakt sodir etganlikda ayblanib, tergov izolyatorida umrbod qamoq jazosini kutib yotibdi. Faridunning savdo markaziga qilingan hujumdan sal oldin Turkiyaga borgan, tashrif buyurgan foto suratlarini o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifalariga joylagan bo'lgan.